İkinci teyinlemeye itibar verirseniz, bugün bu düşünce hoş geldin. Şu görünüşteki teyinlemeye yetişiş meselesi kararlardır. Görün yaptı, ikinci teyineme ama iyi. Ha, görün yaptı da ama. İkinci tertipli hususi hasılalarını, ikinci tertipli hususi hasılalı diferensiyel teyinlemelerini yetişiş usulleri hakkında bugün suhbet devam ettiğimiz. Maşrutlarımızı. Bana bu fasliği, yani ikinci denilemeni, bana bu d, dx, du tahsında y beraber 0 görünüşte yazı olamaz. Ötken derste bunu çöntürdüm. Yine kaydeler yapmam. Yine de x boyunca hasıla, kendi kadar kayısıdır bir funksiyadan. Nol yetenliği diye bu bana bu kavsi içinde durgen du da y x'ye bağlamaz diye yani şunun için biz ne kılarız du tahsin du tahsin da y beraber f y diye yazı olarız. Bu düşünerli ya ama ya. Alo işte İslam'a. Ana bu teyineme hem de düşünerli mi? Ana da u, ana bu yazı düşünerli mi? Ne mi için buna yazı o yani? Ana düşünerli. Yerde bana devam ettiğimiz. U, x, y beraber demek ne makle yapız? Y bu için integral olarak yapız. Ana bu yazı bunu düşünerli. Bunu integrali diyen bu sek, integralda ana kadar ne payda oladı? Y boyunca x, x boyunca kandedir funksiye çıkar. Doğru mu? Şimdi. Aleyken berde yana integrallaş daimisi var. Ana kadar s. Doğru mu? O x'ye bağlı oladı. Bana bu integral fakat x'ye bağlı olan kandedir funksiye çıkardı. İntegralı. Akin daimi ne? Biz y'ye bağlı olan funksiye de olamaz. Bana şöyle görünüş. X ve y argümentleri bağlı olan iki de alakalı alakalı funksiyelerde yığındısından ibaret olan. Bana şu yeçimi kim düşünmedi? Hama düşündü. Tamam, ne kadar var? Ben hazır kirdim de. Biz bana ikinci rakam bilen görsatırken teyinlemeni yeçimi kanaka görmüşte bu iş hakkında yaklaşırız. Yani ikinci deyinemeni kim buna kıyırını pastanana. D tahsin D x kavsi içi de D u tahsin D y. Beraber 0 görmüştü yazı olsan bu adı mı? İşte yapsın mı? Sual verdiniz. İşte yapmaz siz işte. Şimdi bizden bana bu pastaki yazı doğru mu? Şu nakısı yazı olsan bu adı mı? Cevap verin. Bana şimdi düşündünüz mü bana o yazıldı? Şu yapsın mı? Az bunu demek ki 0 dinledin söz. Hemen hemen bu yazılını. Hemen 0 gözü şimdi o kadar. Ha şunu. İkini sen başka çarak görünüşte yazı var. Şunu özü fakat başka çarak. Ha bol için. Şunu için mi? Şimdi kaysada bir özgür uçu bu içe kaynak kadar bir kimseydi. Nasıl organizde 0 getirin. Kaçan 0 getirin böyle. Kaçan ki bana kavsi çiğdeki bana bu da u tahsin da y x'ye bağlı bulmazı. Doğru mu? Ne x'ye bağlı bulmazı ne oluyor? Ha ne oluyor öyle. Üçüncü beni ne kılamam? Da u tahsin da y bana pasta. Fakat y'ye bağlı diyen funksiyon. Doğru mu? Ne kadar bilgiler olsan bunları mı? X'ye bağlı oluyor. Yani
Uni mana uni topishimiz uchun y bo'yicha integral olamiz. U x ga bog'liq bo'lmoqda. F y va f fi x degan ikkita funksiya yig'imiz. Ya'ni integral olganingizda qanaqadir doimiy chiqadi, o'sha doimiy masalalar bu argumentlardan qaysidir biriga bog'liq bo'lgan funksiya. Mana shu yozuv. Bugun ishlatamiz mana shu g'oyani. Bo'ladi, menimcha oldingi darsdan mana shu narsani takrorlab yodga olishimiz hozir bugungi yangi mavzuga kerakli bo'lganligi uchun sizlarga shuni takrorlab berdim. Kimda qanaqa savol bor shu joyda? Savollar endi yo'q, ustoz savol. Bo'ldi, demak hamma tushundi. Hammada demak yetarli bilim. Ana endi men buni to'xtataman-da, boshqani o'taman. Boshqa darsga. Ana bugun matematik fizika tenglamalarini yechish usullari haqida gapiramiz. Davom etamiz-da bo'lmasa. Mana cheksiz torni tebranish haqida gapiramiz. Keyin Cauchy masalasi degan tushunchani kiritamiz. Cauchy masalasini aniqlaymiz. Tarqalayotgan to'lqinlar usuli haqida keyin gapiramiz. Chekli torni tebranishini tenglamalarini birinchi darsimizda keltirib chiqarganmiz. O'sha darsda men bir narsani aytgan edim sizlarga, agar chekli o'sha torni tebranishini tavsiflaydigan tenglamalarni keltirib chiqarishni siz bilsangiz, matematik fizika tenglamalarini deyarli 50%ini keltirib chiqarishni bilasiz deb aytdim. Shunga ishonch hosil qildinglarmi yo'qmi mana shu paytgacha? Qildik davomida. O'sha tenglamani keltirib chiqarishni o'zi juda sodda, hamma qo'yilayotgan o'sha shartlar, keltirib chiqarish usuli, o'sha tenglamani kelib chiqish jarayoni menimcha maktab o'quvchisiga ham tushunarli bo'lishi kerak. Unaqa murakkab qandaydir matematik amallar bajarilmadi. Soddagina keltirib chiqardi-ku, keyin o'sha tenglamadan boshlab biz matematik fizikadan juda ko'p tenglamalarni yozib oldik. Ana bugun chekli emasdi, cheksiz. Ikkala tarafi qotirilmagan. Uzunligi cheksiz deb tasavvur qilinadigan torni tebranishini qaraymiz-da, undan keyin o'sha shu cheksiz torni tebranishini tavsiflaydigan tenglamani tarqalayotgan to'lqinlar usuli deb nomlanuvchi usulni qo'llab yechamiz. Bugungi mavzuimiz shunaqa. Uzunligi cheksiz deb hisoblanishi mumkin bo'lgan elastik tor tebranayotgan bo'lsin. Tasavvur qiling endi, rasmini chizmadim ochiq. Agar uni boshlang'ich vaqt onidagi shakli, o'sha torni shakli va nuqtalarining tezliklari ma'lum bo'lsa, kelgusi vaqt olarida uning ixtiyoriy nuqtasi siljishini topish masalasini qaraymiz. Mana shu yerda men darrov sizlarga savol beraman. Vaqt boshlang'ich vaqt onidagi shakli deganda nimani tushunyapsizlar? O'sha boshlang'ich qandaydir qiyalanib turibdi-da, masalan, ikkita chetini mahkamlab qo'yib mahkamlamadik, cheksiz tor. Cheksiz tor. Domla boshlang'ich vaqtdagi uning shakli shunda tor bo'lgandan keyin anaqa bo'lmaydimi? Tebranishdan oldingiz. Vaziyatda tekis turib, tekis holatda bo'ladi. Sizlar bosh bilan oxir cheksiz bo'lgan. Bu savolni sizlardan so'rayotganim sababi shundayki, sizlar nazariy mexanika fanini o'rgandinglar o'tgansiz. Ixtiyoriy fizik sistemani qandaydir boshlang'ich vaqt onidagi to'liq holati qanaqa kattaliklar bilan aniqlanardi? Boshlang'ich vaqtda uning Lagrange funksiyasini eslang.
Nima berilishi kerak edi? Umumlashgan koordinatalar. Koordinatalar berish kerak edi, kelgusidagi vaqt, kelgusi vaqt onadagi holatini aniqlashimiz uchun koordinatadan tashqari yana nimani berish bilishimiz kerak? Boshlanish shartlari. Va holatini mana fizik sistemaning holatini aniqlayapmiz. Umumlashgan koordinata to'g'ri mana aytishdi. Keyin yana nima? Qaysi umumlashgan nima kerak edi bizga? Umumlashgan tezlikda. To'ppa to'g'ri. Mana, mana shu yerda yozilyapti. Mana sal boshqacharoq so'zlar bilan yozilyapti. Mana e'tibor bering. Boshlanish vaqt onadagi shakli degani bu torni har bir nuqtasini koordinatasini bilamiz degani. Tushundingizmi? Shakl bu koordinata. O'sha shunday domlar. To'g'ri. Y, Z va hokazo o'sha fazodagi o'rni, koordinata, umumlashgan koordinatalar berilyapti degandek gap, Lagrange funksiyasi haqida gap deganimizda. Ana endi kelgusi vaqtda, vaqt o'tishi bilan o'sha nuqtalarning joyini fazoda o'zgarishini bilishimiz uchun o'sha nuqtalarning nimasini bilishimiz kerak? Tezligini bilishimiz kerak, to'g'rimi? Mana fizik sistemaning holatini to'liq aniqlab oldik. Shuning uchun mana agar uning boshlang'ich vaqt onidagi shaklini va nuqtalarining tezliklari ma'lum bo'lsa, kelgusi vaqt onlarida uning ixtiyoriy nuqtasi siljishini topish masalasi. Bizda demak, masala to'g'ri qo'yilyapti ekan fizik jihatdan. Nazariy mexanika darslarida sizlar xuddi mana shu narsani juda uzoq vaqt o'rgandingiz. Mana nima qayerda kerak bo'lyapti o'sha nazariy mexanikada olgan bilimlaring. Bo'ladimi? Meni fikrlarim sizlarga tushunarli bo'lyaptimi? Tushunarli domla. Ha, ana. Davom etamiz bo'lmasa. Ovozingiz yaxshi kelmay qolyapti-da, menga qaytaravering. Hozir mikrofonni men o'zimga yaqinroq qo'yib olaychi. Endichi? Ha, demak, davom etaveramizmi? Ha, davom. Mana qarang, hozir mana bu mana bu qismni mana ajratib qo'ydim. E'tibor berdinglarmi? Boshlang'ich vaqt ondagi shakl va nuqtalarni tezliklari ma'lum bo'lsa degan mana shu shart matematika tilida qanaqa yoziladi? Mana bunaqa yoziladi. Birinchi raqam bilan belgilangan ifodalar. Birinchisi o'sha tengliklarni birinchisi o'sha boshlang'ich vaqt onidagi, ya'ni t barobar 0 bo'lgandagi vaziyat nuqtalarni koordinatalar berilgan deyapti. Mana bu ikkinchisi bo'lsa, vaqt bo'yicha hosila, tezlik berildi deyapti. Ikkalasi ham o'sha x degan hozircha biz o'sha shakl bilan, demak, torni nuqtalarini fazodagi joyini belgilovchi qandaydir kattalik bilan bog'liq ekan. To'lqin tenglama, tebranish tenglamasini biz mana ikkinchi nima uchun bu ikkinchi slaydku. Mana bu ikkinchi nimani biz bilamiz, keltirib chiqarganmiz. O'sha chekli tor uchun chiqarganmiz, lekin bu cheksiz tor uchun ham to'ppa to'g'ri. Masala nimada turadi? Mana bu u x koordinata va vaqtni funksiyasi bo'lgan o'sha torni tebranish nuqtalarini tebranishini tasvirlovchi funksiyani topishimiz. Ko'rinishini, aniq oshkor ko'rinishini topish masalasi qaraladi. Mana e'tibor berayotgan bo'lsangiz, bu yerda chegaraviy shartlar qo'yilmayapti, chunki chegara yo'q, cheksiz deb aytyapmiz biz. Shu gapingizni tushundingizmi? Ha, to'g'ri. Faqat boshlang'ich shart, ya'ni vaqt bilan bog'liq. Vaqtni boshlang'ich onidagi shart berilyapti. Ya'ni boshlang'ich shart deyilardi bu o'tgan darslarimizda bu narsalarni gapirdik, tushundik bu narsalarni. Xuddi shunaqa qo'yiladigan masala ko'shing masalasi deb ataladi. Ko'shing masalasi deb qanaqa masalaga aytilar ekan, kim aytadi? Qaytarib beringlarchi. Boshlang'ich shartlar. Faqat boshlang'ich shart berilgan paytda bu masala nima? Ko'shing masalasi. Ko'shing masalasi. Tushunarlimi? Omlat? Ov. Boshlang'ich shart berilgan ilm mana cheksiz uzun bo'lgan deyapmiz-ku, bosh cheksizlikka nima qilingan, chegara qo'yilmagan deyapmiz. Cheksizlik bu uzunlik ma'nosida, koordinata
ya bağlıq. O'sha koordinata ma'nosi. Ha, lekin vaqt bo'yicha, vaqt bo'yicha biz chegara qo'yapti, nima qo'yapti, shart qo'yapmiz. Ha, demak, boshqa paytda masalan, cheksiz bo'lmagan holda, lekin vaqt bo'yicha chegara qo'yilmagan holatda ham ko'ch masalasi bo'ladimi? Umumiyanda faqat boshlang'ich shart bilan bog'liq bo'lgan masala bu. Boshlang'ich shart bilan. Lekin bitta narsa, sizning savolingiz ajoyib bo'ldi. Chunki siz vaqtni qaysidir bir onida fizik sistemani holatini bilmasiz, bilmasan turib, buni siz holatni aniqla olmaysiz keyingi musibatda. Vaqtga bog'lanish albatta bo'ladi. Yo'q, men tushunganim ustoz, cheksizlik bordi, biz uzilgan cheksizlik bo'lamizku. Chekli bo'lgan holatda chekli bo'lgan holatda ha, chekli bo'lgan holatda o'tgan darsda ko'rganmiz. Vaqt bo'yicha qo'yilgan, ana boshlang'ich shartlar qo'yilgan. Vaqt bo'yicha boshlang'ich shartlar. Ha, koordinata bo'yicha chegaraviy shartlar qo'yilgan. Bu yerda chegaraviy shartlarni yo'qligi cheksizlik, shuning uchun yo'q u. Cheksiz torni tebranishi masalasi. Shuning uchun chegaraviy shartlar qo'ymaymiz. Davom etamiz. Muxtor, men kirdim. Aha, yaxshi. Qaranglar mana. 3-chi tenglamaga qarang. 3-chi tenglamani biz nima qildik? 2-chi tenglamani sal boshqacharoq ko'rinishda yozdik, to'g'rimi? Aliyevra yig'indi. 3-chi tenglamani tushundinglarmi? Mana bu 2-chi tenglamani. Ikkala tarafini v kvadratga bo'lib oldim. 1 taqsim v kvadrat d kvadrat dt kvadrat oldida paydo bo'ldi. Mana uni x bo'yicha koordinatani oldida, xoslani oldida. Yo'q, mana bu 3-chi tenglamani oldi. Tushunarlimi bu tenglama? Aha. Tushunarli. Ana endi bu o'zimizni o'tgan darslarimizdagi umumiy holdagi tenglamaga qaraymiz. 4-chiga. Bu tenglamani juda yaxshi tanaymiz, to'g'rimi? Bilamiz. Ikkinchi tartibli xususiy hosillari. Umumiy ko'rinishdagi shakli. Endi biz agar a11, a12, a22lar nimaligini bilsak, uni qaysi turga mansubligini aniqlab olishimiz mumkin. Tebranish jarayonlarini tavsiflaydigan tenglamalar. Mana hozir ko'rasiz mana amalda. Diskriminant hisoblaymiz. Mana 1 taqsim v kvadrat chiqyapti. To'g'rimi? Bir taqsim va kvadrat doim 0 dan katta degan fikrga kim qo'shiladi, qo'shilmaydi? Hamma qo'shiladimi? 0 dan katta qo'shiladi. 1 taqsim va kvadrat 0 dan katta. Mana shu tasdiq to'g'rimi yo'qmi? To'g'ri. To'g'ri. Chunki v ni ixtiyoriy qiymatida v kvadrat 1 bo'lingan musbat son. U doim musbat ma'nosida aytilyapti-da bu. Masalan, bu oldinga minus turdi-ku. Qani bu minus turgani? Yo'q, arifmetika amallar bajarib, nuldan kattalarga aniq qoldi-ku. Mana bu narsa nima? Qani, qayerdan chiqdi minus? Nima? Tepadagisini aytdi. Tepadagisi. U a2-ku. Koeffitsient a2 manfiy bo'lishi mumkin, lekin buni v sonimiz manfiy bo'lgan taqdirda ham bu misol topib ketadi. Mana bu minus bilan tepadagi tenglamani ko'rsa bo'ladi. Kelasini bir narsa deb o'ylayapti shekilli. Yo'q, tushunmadim. Nima uchun bu mana yerda minus turadi, tushunmadim. Kim aytdi uni? Oddiyki bu, kim nima qilyapti, shu narsani tushunmayapti, men hayron qolyapman. Alo, kim aytdi hozir? Manfiy bo'ladi dedi. Tepadagi tenglamadan keldi deyapman-da, mana minus bor-ku, ustoz, oldidagi. Ha, xo'p, mana bu minus a11 1ga teng, to'g'rimi? a22 minus 1 bo'lingan v kvadratga teng, to'g'rimi? O'shani aytayapman-da, minus bor-ku. a12 kvadrat 0 ga teng, mana bu minus bilan mana bu minus bizga nimani beradi? Plus beradi. Ha, ana bir taqsim va kvadrat. Shuni hayron qolyapman, kimdir manfiy bor deb. Bo'pti, davom etamiz.
Hani endi mana bu xarakteristik tenglama sal boshqacharoq chiqqan. Qani kim aytadi? Kim deydi men? Yoqmayapti men. 5-chi ifoda. Teoremadan kelyapti-da bu. Xarakteristik tenglama shuna qilib yoza olamiz. Ko'ryapsizmi? Oldin biz oldingi darslarimizda bu yerda A11 ishlatgan edik, lekin bu yerda A22 turibdi. Nima uchun? Kim aytadi? Nima uchun mana shu tenglamani yechganda aynan men shunaqa 5-chi ifodani yozdim? Bu nima ku domla giperbolik bo'lgani uchunmi? Yo'q, qaringlar. Mana bu tenglamaga e'tibor bering. Mana bu tenglamaga. Bitta A11 o'rnalmasa. Qarang, x bilan y ishlatilgan bu yerda, to'g'rimi? Ha. Lekin bu yerda x, mana bu x bilan mana bu y, mana x o'rnida bizda y kelyapti. Y o'rnida t kelyapti. Shuning uchun men ana o'zimizni A11 keyin mana bu ikkinchisi kvadrat, A12 birinchi hosila, keyin A22 tenglamani o'rniga men teskari amal bajardim. Ya'ni dt taqsimda x paydo bo'lib qolardi agar men xarakteristik tenglamani o'sha oldingiga o'xshab topganim. Shuning uchun dx taqsim dt bo'lishi uchun men mana A2 koeffitsient, A2 koeffitsientni oldidagi qonunga dx taqsim dt ni olish uchun men shu 5-chi ifodani ishlatdim. Tushundinglarmi? Alo, kim tushunmadi shu fikrimga? Azmanın tepedeki var o. Ana maç, törünç tinglemi. Törünç tinglemi. Ana bana bu yerde görüyorsun mu? Bana bana t bizde y. Hı hı. A, x bizde x. Lekin bizde hazır umumi halde x, y nimaligini bilmasdik. Hazır y o'rnida bizde vaqt kelyapti. Lekin xarakteristik tinglama bilan ishlaganimizda biz nima bilan ishladik? D, y taqsim dt bilan ishladik. Eslaringdami? Xarakteristik. D y taqsim dx barobar A12 plus minus diskriminant ildiz ostida bo'lingan A11. Ha, shunaqa, shunday domla, shunday. Shuning uchun men nima qildim? D y taqsim dx ni ishlatmayapman men, teskarisini ishlatyapman. Dx taqsim dy ni ishlatdim. Mana bu ifoda. O'shuncha mana bu koeffitsient almashib qoldi. Ma'noga ega emas bo'lardi-da dx taqsim dt taqsim. Yo, ma'noga ega bo'lardi. Nimagadir 10 minutdan keyin darsingiz tugaydi, deyapti. Mayli, nima kimdadir ko'rinib tursa aytinglar, 1 minut qolganda to'xtatib qayta to'lanamiz, chunki bu safar bizga hali pul to'lab berishmadi. Maylimi, kimdir aytsin? Ha, Bahodirxon. Yaxshi. Vaqtga qarab o'tiringlar, 1 minut qolganda uzilamiz, keyin qayta to'lanamiz. 9 minut qolyapti. Bo'pti. Davom etamiz. Endi mana bu 5-chi tenglamani yechsam dx taqsim d dtga nisbatan kvadrat tenglama paydo bo'ldi. A12 0 ga teng-ku. A11 o'rniga 1 ni qo'ydim. A22 o'rniga -1 taqsim va kvadratni qo'ydim. Mana bu ifodalarni. Tushunarlimi? Tushunarli. Ana endi yechadigan bo'lsam plus minus v ekanligi kelib chiqadi. Kichik bilan aytgani darrov kelib olamiz. Mana bu nimalar, ifodalar sizga tushunarli? Aha. Domla shu javobdan keltirib chiqadi-da. Ana bu dx taqsim dt ni nima, dt ni bu tarafga o'tkazib yuboramiz. Birinchi yechim uchun, masalan, plusli olaylik. Yo'q, minusli olaylik birinchi yechim. Yo'q, plusli olamiz. Mishqilib shu, demak, integrallarni hisoblaganimizdan keyin x bilan y'ning qiymati shunaqa chiqadi. Bir-biriga chiziqli bog'liq bo'lmagan ifodalar. Endi haligi katta A, katta B va hokazo haligi koeffitsientlar bilan mana bu kichiklarni hosilalari bilan ishlaganimizdan keyin biz d kvadrat u taqsim dx dt degan mana bu tenglamani olamiz. Hali bu yerda savollar bormi shu narsa shu yerda? Kimda savol bor, kimda mana tushunmadi? Hozir. Ustoz, labbay. Mana ikkisi mana 7 dan x y bo'yicha hosil olamiz-a?
X y bo'yicha emas, x bilan t bo'yicha hosil olamiz. T bo'yicha hosil olamiz, shuni v ni o'zgarmasdan deb olib ketamizmi? Ha, kayasin. Albatta, bu o'zgarmas son. Tushunamiz. Kanonik ko'rinishga keltirib oldik, keyin darsimiz boshida xuddi mana shunaqa tenglamani yechimi qanaqa bo'lishini ko'rsatib berdi. To'g'rimi? Bu yerda epsilon bilan nima kelyapti-da? Erta kelyapti. Epsilon emas, Ulug'bek. Mana juda bir ajoyib. Epsilon epsilon. Dona psi. Dona bo'ldi. Ulug'bek. Epsilon yetta. Yo'q, sizga rahmat. Mana shunaqa adashib gapirayotganligingiz uchun. Men sizlarga bitta narsani aytib qo'yaman. Baqirib aytaman. Jahlim chiqib aytaman. Grek alfabetini yodlab olinglar. Fiziklar uchun juda muhim grek alfabeti. Psi bilan erta ishlatilyapti bu yerda. Z degani bor, delta degani bor. Ha, fizika fakultetining 3-chi kursiga o'tib, shunaqa bir oddiy narsalarni bilmasalaring, siz qanaqa qilib fizikani murakkab tenglamalarini keyinchalik tushunasiz. Oddiy nomlarda ham xato gapirasiz. Masalan, mening ismim Muxtor Ali. Meni Bahodirxon desa, "Yo, men Bahodirxon emasman" deyman-ku, to'g'rimi? Yoki meni Ulug'bek deysiz. Ulug'bek siz Muxtor Ali deysiz, siz qaraysizmi? Nima, umuman olganda grek alfabetini qog'ozga chiqarib, o'sha tagida qaysi harf qanaqa nomlanishini yozib olinglar sizlar. Juda muhim bu narsalar. Kim tushunmadi meni gapimga? Mana bu harfni ksi deyiladi, ksi. Mana bu harf etta deyiladi. Mana bunga harfga o'xshagan qandaydir bir yana boshqa bir harf bor. Z degan harf bor. Faqat mana bu o'rtasidagi nima yo'q, chiqqan hali 4 chiqqan joy Z. Z desa tepada chizib bo'ladi. Mana shovqin sizlarda ham bormi? Faqat menda ham shovqin. Ha, bor, kelyapti. Doimiy nima bo'lib turibdi. Shamolmi nimadandir? Ixo. Endi mana bu 6-chi yechimmi? Kim tushunmadi? Mana shunaqa ko'rinishda yozib olishimiz mumkinmi? Nimani? Mana bu funksiya. D kvadrat u taqsim d c d bitta barobar 0 degan tenglamani yechimda 6-chi ko'rinishda yozib olishim mumkin degan so'zni kim tushunmadi? O'zgaruvchilar kiritgan holda men dars bugun dars birinchi boshlanishida xuddi mana bu ko'rinishdagi mana bundaqa ko'rinishdagi tenglamani yechimi 6-chi ko'rinishda bo'lar ekanligini ko'rsatib berdim sizlarga fikrlashlar asosida. Qanoatlantiradi siz yechim. Ha, xuddi mana shu ko'rinishda yozib olishga haqqimiz bor ekanligini men sizlarga bugun o'tgan darsi boshida ham shu haqida gapirib berdim. Bugun ham darsni mana shu ma'lumotni berishdan boshladi. 6-chi ifoda, shuni 6-chi raqamli. Qanaqa tenglamani yechimi bo'ladi? Endi ksi bilan ertani o'rniga uni qiymatlarini qo'ysak, 7-chi javob oxirdan chiqyapti, ustoz, shu o'chirib qo'ysa yaxshi bo'lardimi? Hozir javob oxirdi. Men o'zim ham atkulchizuv qilib qo'ysam, qani? Haqiqatan yo'qoldi javob oxirda ekan-a? Yo'qoldimi? Sizlarga ham eshitdim demay qo'ydimmi shu? Ana yo'qoldi. Ha, yo'q. Endi qaranglar, mana bu 7-chi ifodani tushundinglar-a? Kishi bilan ertani o'rniga ularni qiymatlarini qo'ydim. Mana qaranglar, mana shu usul, mana bu usul. 7-chi. To'lqin tenglamani bunday ko'rinishdagi yechimi D'Alembert tomonidan olingan birinchi bo'lib va tarqalayotgan to'lqinlar usuli deb ataladi. Tarqalayotgan to'lqinlar usulini mohiyatini tushundinglarmi? Mana bu alohida to'lqin, bu alohida to'lqin. Mana bu qaysi bitta yo'nalishda bo'layotgan bo'lsa, ketayotgan bo'lsa, mana bu ikkinchisi unga qarama-qarshi yo'nalishda ketyapti. Ikkala tarafga
Tarqalayotgan to'lqinlar. Shuning uchun tarqalayotgan to'lqinlar usuli deb ataladi. Ikkalasi umumiy to'lqin bo'ladi shunda? Ha, albatta. Ikkalasi qo'shilib bizni tinglamamiz. Ikkalasi faqat bir tarafga qo'shilib, bir tarafga yo'nalgan anaqa bo'ladimi? Umumiy to'lqin bo'ladimi? Ikkala tarafga aytdimki, qarama-qarshi yo'nalishdagi to'lqinlar. Hozir buni aniqlaymiz hozir mana dars davomida.